Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulullah. Savol beribdilar. Dinga ham berilib ketma, dunyoni ham unutib qo'yma degan hadis sahihmi debdilar. Bunaqangi bir hadisni bilmaymiz biz. Biror hadis, bunaqa hadis eshitmaganmiz. Lekin shunga o'xshashroq bir oyat bor. Ehtimol shuni nazarda tutgan bo'lishlari mumkin. Alloh taolo Qur'onda aytganki, وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. Alloh senga bergan narsalarda, mol-mulkda oxirat diyorini istagin. Ya'ni shuni oxiratga ishlatgin. Va dunyoyingdagi nasibani ham unutmagin. Alloh senga yaxshilik qilgandek, sen ham yaxshilik qilgin odamlarga. Yer yuzida buzg'unchilik qilmagin degan oyat. Lekin bu oyatda yuqoridagi ular keltirayotgan gapdan farqi shundaki, dinga berilib ketma degan gap yo'q bu yerda. Faqat nima deyapti? Alloh senga bergan mol-mulkni oxiratga ishlat, oxiratga foydalan va dunyoyingda ham nasibangni unutma deyapti. Dinga berilib ketma degan gap yo'q. Bu dinga berilib ketish degan gap odamlarda hozirgi kunda shu bahona bo'lgan, sunnatga amal qilmaslikka yoki boshqaga. Dinda g'uluv ketma degan gap bor. Rasululloh hadisda wala yushadda ahadun hada din illa g'alaba. Kim bu dinda g'uluv ketsa, Alloh din bunga g'olib kelib qo'yadi deganlar. Ya'ni yengilib qoladi. Hech qachon bir g'ururlanmasin. Men dinning tubiga yetdim men deb. Bu bilan kibrga ketib qoladi degani. Dinda g'uluv ketsam hammani o'zining tarozisi bilan bo'lmaydi. O'zi avvalambor o'rganiladi. Rasululloh qanaqa dinda amal qilgan? Biz oldin aytdik Anas ibn Malik so'zlarini. Bundan 1350 yildan oldingi vaqtda aytgan. Allohga qasamki, Rasululloh zamonidagi biror narsa qolmadi hozir degan. Endi buni Anas ibn Malik sahobiy davrida aytgan bo'lsa, hozir batariqalo. Shuning uchun kim kelib sizga hozir dinda g'uluv ketyapsizlar desa, ha, biz ishonib ketavermang, bular dinda g'uluv ketgan ekan deb. Din Rasululloh zamonidagi din al-yawma akmaltu lakum dinakum, bugun sizlarga dinlaringni komil qildim degan oyat tushgan paytdagi din, ana shu din o'sha vaqtdagi dinga taqqoslanadi. Kim o'shandan ham oshirib yuboraman deyotgan bo'lsa, ana bu to'g'ri g'uluv ketding deyiladi. Uning uchun biz o'zi Rasululloh zamonidagi dinni bilishimiz kerak, vallohu alam.